Ko'chib ketganimga 10 yil bo'lgan bo'lsa, kim taniydi meni bu yerda? Ko'chib ketganingga 10 yil bo'ldi. 10 yildan beri birinchi marta mahallaga kelyapsan. Gap yo'q lekin. Mana qara, mahallada такой qizlar paydo bo'lgan. O'rtoq, Yo'q. Ana ikkitasi. Ana qaymoq rang kiyimlisi, вообще такой narsa ekan, o'rtoq. Yo'q, такой narsa ekan. Да, yonida sanga. Ketdi nomerini ol. Yoqdi. Parangiz bor-u? Tushunmadim. Manimcha men o'ylayotgan qiz haqida gapirmayapsan, o'rtoq. Aka. Tinchlikmi? San kiraver, hozir kiraman. Hammasi joyida. Xo'p bo'ladi. O'rtoq, men Parangiz haqiqatda chiroyli qiz, o'rtoq. O'rtoq, qo'y, hozir urushib ketamiz. Nima yuzingga gapirsa g'ururing ko'tarmayaptimi? Erkak.